5000 6000 pulu bor odam olarmi? Bor, kesib oladi, o'tin kesib gaplashib. 5000 6000 dollar bilan nima chiqadi? Haydab ketadi da. Elektr mobil akalar, Labo 5000 6000 dollar pulingiz bo'lsa, bu ham ola kelib minib ketsangiz bo'ladi. Hurmatli obunachilar, Gurzovoy texnikani elektriskisidan so'ragan akalarimiz bo'lsa, furgonlarsa va mana bunga o'xshagan bartavoylari kelgan. Bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Narxi ham jamlaqa qimmat emas. Bemalol sotib olib olgan darajada. Xohlasangiz avtokredit, xohlasangiz naqd pul orqali sotib olishingiz mumkin. Bemalol 2,5 tonna, 1 tonna yuk ko'taradi akalar. Elektromobillari. Oilaviy sharoitda bemalol minib yursangiz bo'ladi. Bu haqida to'liq ma'lumot Rustam akam shu yerda beradi, xudo xolasa. Ikkinchi qismni boshladik. Like bosib kanalga obuna ketamiz. Ekranda nomer qoldirib ketyapman. Afsona TV'dan ko'rdim deb. Bemalol qo'ng'iroq qilinglar, Afsona TV'dan chiqqanlar mijozlarga aksiya qilib beradi akalar. Videolar boshladi. Aka qilasiz? Salomat. Charchamay ishlar bilan. Rahmat, Islomo aka, keling Islomo aka. Tuzimisiz aka? Xo'p, rahmat Allohga. Charchamayapsizmi o'zingiz? Hurmatli obunachilar. Like bosib podyechga qilib turasizlar, xudo xolasa. Hammangizga omad. Aha. Xudo xolasa mana bugun elektrichki Murzaviklarimiz Kerridan, Cherry zavoddan chiqadi aka bular. Aha. Tok tuyuradigan. Tok tuyuradi. Da, tok tuyuradigan. Materiallarni mana olsangiz bo'ladi. Bu haligi 12,5 millikdami bu aka? Yo'q, yo'q. Bu boshqacha. Bu kuzovi o'shanga o'xshashib ketadi. O'xshashib ketadi. Lekin tok tuyuradi bu. Tok tuyuradi. Batareykasi железный фосфатный литий, oxirgi pokoleniya batareya. Yangi chiqqan pokoleniya. Manitadinda kim aka? Da, da. I reduktorlari aka axlajda ishi. Axlajeniyasi bor reduktorlarda. Mana akalar ko'ringlar. Salom aka, bortda 3 metr. 3 metrga 1,5. 1,5. Burza podyomimiz 1 tonna 200 zavod bergan. 1 tonna 200. Zapas xodi 260 km yuki bilan birga yuradi. Yuki bilan 260 km. Yuki bilan 260 km yuradi. Ana buni qaranglar akalar. Xo'p, ichlarida avtomat korobka. Elektriski avtomat korobka. Da, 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 reduktorda bu avtomat korobka. Variator bo'ladi, o'sha konditsioner bor aka. Konditsionerlar bor. Airbagi bor, ABS-lari bor. 3 orza kerak aka mashinada. Aka, bu o'zimiz haydadik, aka, bu vobshe skorostnoy, torpedaga o'xshaydi bu. Bosgan saringiz tortib, sizeniga yopishtirib qo'yadi aka bu. Yopishtirib qo'yadi. Da, da. Juda zo'r bu. Mana oldalarini ham ko'ring. Juda chiroyli ishlangan. Boshqacha ekan lekin aka. Ha. Oldalari ham mana naqalar juda yoqimli. Mana azobunachilar ko'ringlar. Elektromobili ishqozlar bo'lsa, 1 tonna 200 zak metalni 1,5 2 tonnagacha bossangiz bo'ladi. Bemalol, bemalol, bemalol. Ha, nima dedi? Mashina vobshe sifat aka. Mashina sifat. Bu именно Cherry zavoddan ishlab chiqariladi. Bizda shu rasmiy dealer bizda, xudo xolisi garantiya asosida. Batareyani o'ziga zavod o'zi aka 10 yil garantiya beryapti. Mashinani o'ziga biz 2 yil garantiya beramiz. Kim beriladi? Servis, obsluga hammasi o'zimizda bor aka. Bor aka. Nima aka bu? Nechta otkichi bu? Xo'p, bunda qarang, 42 vatt bo'ladi. Aha. Hozir mana ochib beraman hozir. 42 vatt. 42 vattli bo'ladi, yetti bir 60 otkichiga yaqin bo'ladi aka bu. Lekin bularda boshqacha aka, bir haydaganingizda 60 otkichi deymiz-ku, lekin aka undan ko'p. Tortishi, aka mana xohlasa kelasiz, boshqa payt kelasiz, video qilamiz, tortishlari umuman boshqacha aka. Olib chiqamiz aka. Olib chiqamiz, обязательно olib chiqamiz. Olib chiqib minib ko'ramiz aka. Da, обязательно. Mana agar sizlar kommentariyada yozsalaring, bir qanaqadir fantaziyalar bo'lsa, yozinglar akalar, biz o'sha narsani qilib ko'ramiz aka. Xuddi shunday. Minib ko'ringlar, toqqa chiqinglar, unaqa bunaqa deganlar bo'lsa, faktoringiz bormi? Faktoringlari bor aka, faktoringlari bor. O'sha zavod qilganingizda o'zi tingillab hammasini aytib turadi. Endi ko'rsatmaydi-ku, lekin ovoz berib turadi. Yaqinroq kelganingizda tezroq bo'lib ovozni berib turadi aka. Mana akalar tagi. Maladis. Nimaga tez yuradi desangiz, Zadimos tagida ekanda, nima aka? Shunaqa, shunaqa, shunaqa. Juda anaqasi. Tez yuradi bu. Skorostnoy lekin. Men o'zim boshida ochuvga qo'rqib ham ketdim. O'zimcha gazni bosib tortishdi, jiddiy olib ketib qoldi. Mayti yo'ldim, xazlash bo'lmasa ekan bu mustandish bo'lmaydi aka. Tezda bu aka. Ha, juda juda tez. Qarang, bunga ham keyin tentga, bortga ruxsat olsa bo'ladi. Obязательно, biz hozir mana xudo xolisi tashkilotga sotganmiz. O'sha bemalol tentni qilishgan, chiroyli qilib, o'zimiz o'sha ichki o'zimiz kanalimda videoyim bor, shu O'zbekiston Kerridiga obuna bo'lib qo'yasizlar bu yerda ham. Mening kanalingiz bor? Da, kanalim bor. U yerda ko'rsatganman o'sha tentlar bilan. Da, da, yangiliklar shu tentlar bilan qilib qo'yganmiz. Tayyor tenti bilan. Da, u sotgan olgan mijozimizni tent qilganlar, ko'rsatib berganlar, shu ichlariga chiroylab qo'yib, chiroyli qilib va boshqacha qilishgan tentlar. Xo'p. Akalar, olida qo'llar bo'lsa kelinglar. Bu bitta zaryadkada 260 km yuki bilan yuradi. Yuki bilan yuradi. Yuksiz bo'lsa ko'proq ham yuradi ekan-da. Endi aka, endi bizga zavod shunaqa deb bergan, men ochuvga o'zimiz tajribada ishlatib ko'rmadik, da, da, da. Ha, hali minib ko'rilmagan. Xarakteristika bo'yicha, lekin mana ishlab turibdi. O'sha bizda igrushka zavodi bo'lgan, sex bo'lgan, lekin xudoga shukr zo'r yurib turibdi ular. Shu olgan o'sha. Ha, olgan, da, sotilgan bu. Prodajada bor, da, da, albatta, prodajada bor. Endi akalar, to'g'risini aytaman. Oliy do'kon mijoz bo'lsa, joystikini ko'rdingizmi? O'sha DRN. O'sha avtomat korobka. Na, endi
نیترالکه نیترالکه کویاسه دا دا ده های دیسه زر زد نی ولد خیلی درسته سیپلنت نماسی بوره که ای پیلوس بالولایم شاب بالونه کلر کیم بیت نرسه کلر من ابرو سونی کوریل من نماسیم شپیل کیاسه 8 سالی بس بونی که دا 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 بوسیلی 8 سالی شپیل کیاسه نارگیله 4 سالی بوده ولی 4 سالی 5 سالی ده دا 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 بو 8 سالی که کلر شونو سیدن هم بس از بولا ده کلر خب اینده نرخان چنده که شونو سخزه آکه اینده بونه نرخه آبونه چهرمز خبه بوم اصلا که سال ارزاراق بیرین افسانه تبیدن گردیز اشتیز حاضرم البته البته خلنه که یعنی چه بزرم اینده بونس که بیرسه که رحبال عبزتنه بونس دارمز بار آکه شو مایمز بار پلانشتمز بار انتفریز دارمز بار شو ارزماز بوسیم از گنه شو سوگنه خوش بیرمز دا خالصه بونه نرخه اکه 20,000 dollar این ده خدا خالصه کلشتی بیرب رحبارمز یخشه انسان کلب کزمه کز گپ لرسه انشالله اوت بیرالله نرخلردن چرالی قلب ارزاراق بیرمز انشالله قرآن این بنده هم نماله بولم بانک یولو دیم ابزتن افتا کردیتمز بار افتا لیزنگمز بار بیم او خرید کسی بوله دا اوکی 5,000-6,000 پول بار آدم بارسه کسی بوله دا اوکی کسی گپ لرسه 5,000-6,000 دولو بلا منو چکیتا دا قیده پیتا دا الیکتر ما بیلکلر لابو 5,000-6,000 دولو پولیز بوسا بیم او کلی منو که سیز بوله دا خواهی انا افتا کردیت خوب آلاسیز زمان طلب اوکی آزه ایکالوگی لگه خاکه کز ماشه شدیدگن ککر از ها زرالی بخلق لارمو اونگه اونمه هم چمید همه مالی ستیکر ستیکر چی نرسه اوزه ستیکر لی ماشد تایر اوزه تایر جوه ستیکر دی بو اوزه گب یوغا کلر خواهلا سیز شنو فرگولسی باره کلر من ابنو قنیل منه سلر اوچون زکس نویخه بکی همزا اوکی بگویل گن بو کری کوفیش دیگن مدیل امز بو اینده اوکی بو آخرگی زوات آخرگی اینوات سادن اشتاب چخارگی ماشنه سه بو اینده باشقه پکلین ماشنه باشقه پکلین ماشنه بونه جده بر ishlab chiqishlari ham keng ekan ishlab chiqishlari juda keng furgonlari aka общий ochiladi ekan da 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 ko'pchilik M3 M4 da so'raydida aka masalan Shinray da so'raydi furgonlisi yo'q aka ha tushunarli tushunarli mana furgonli tayyor hamma yog'i yopiq bir tarafidan eshigi bor ya'ni o'rtada ham eshigi bor akalar bemalol yuklasangiz bo'ladi bitta tagiga nilinom qo'ysa aka bemalol qo'ysa bo'ldi qolgan joyi زور. ازولی که کنچه مونه که 3 متر می؟ یا یا. بونه که آکه توری آرام. توری آرام متر. یا بونو ایچکی ازولی که 3 متر لبوده. 3 متر. از ماشین ازولی که توری آرام. دادا دادا. هم بالانته که لب. جدای جدای. بو آکه بری آرام تون نگه مچل لنجان. بری آرام تون. این ده آکه شو 3 کوبله گه مچل لنجان. بیام آقای ناکه اشتراکی خراب آرتو روش داد. خاله دی نخواست هم بوله. ها بیام رفریجاتر خسی هم بوله. دادا دادا. رفریجاتر خسی بوله. کوریلر. بو این دو آکه بو نم سامو دیگه موسا بو راکت ها بو. راکت ها. اون نم تیز بود. بو اون نم تیز. آچوگه. بو چیچه خوب راگه که. بو این دو سال بورت لی بگانو چون آرکادا زپاسن سویان دیگه جایی بود. بو نم زا آکه بو اشتار. چی خدا؟ بیت شونگا خواسته که بنا. یا آکه بو شونگا خلاص هم موزه بس اند شرط نه. بو نم. چه خونی؟ اوزی زم. اوتر کوری استام که جدا کامفورت. اوتری. یا بسم الله الرحمن الرحیم. آنا. وقتی سیدن این فرمانی که نگاره اینکه اونم همه سیدن نکاسی هم چوشه داکه بنا رو ریگلو کسی بار رو ریگلو کسی بار پسکتی پگه پسکتی پگه از گنه بسی هم چوشه داکه چوشه دا ریگلو کسی بار مویم دا بیام افتمات کرو من بکه فلاشیت خوب بولم اگه من یاشیم زن پدر کمزه منم یک خوب پوشده اینشان من ها بنو غلی ترپی دستم غلی لگلی پول نیست پلوش نوی خوخ لگه نرسم خویاز زرعت چیک خلاص کاندیسنره پیچ کسی بو افتمات کاروکاسه بو تورتاله بو ایکو رژیم میان بار اکانومیش رژیم میان بار آلدی گرگه آرکو گرگه نیترال کاسه بار ایکو رژیم میان بار اگه کلا لیکن سیدی نسی گیپ آگه دا جدا جدا کلا جدا کلا های دگه اینزه اوکی خود دبر اینا ما آنکانا های دگه اینزه کامفورت های دب کیت است اکی اینا مارکان های دگه اینزه نه یاشین یاشین خود بشون اکی بول ورده مانا بونه زپاس کوده تو قرص مینگه جیچه کینه کن بونه جیچه آل دگه بیم ولار ریگلو کیا قواسیز بله مانا این دی بیم ولار بود اگه سیدی نیام چون سیز بله مانا مانا سیدی نیام ورخه یه آتی پیت لوره دکه لبر معقول کیله خدا خلاص ها ابو نشلر مزگه فرگول خب آلا من دیگر لرگه انسان لر بوسه بیم ولار منم عاشق نتکلیف قلمز بیم ولار حرف خریشیز ممکن بندیم وای سیگنال دکه لگه زرد کس توله که زرد که توله بندیم توپ توله ها من ابو نگه لگه آلت لر نیم کوتاه الکتریسی که بوده که الکتریسی زمان باره دا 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 سنتر زمان پولت لره همان ارساس باره که پولتی که چه بار دا بو بری آرام تون نگم بود چلنگ. آج اوزیم آج چیو پاده؟ آها این مگه نه؟ دا اوزیم آج چیو پاده من آوکی. من اوزی چیو پیاد. آه یه بی ولی کن. اون زرد کسه؟ اول دلارم من آوکی چرا لیده بود؟ کتن زرد ولاده که بود. اون زرد کسه من بیاده؟ آها.
Oddiy zaryadkamiz bor. Hop, mana bu oddiy. Oddiy zaryadkamiz bor. Bu bistri zaryadkamiz. Bistri zaryad. 120. 40 minutda zaryadka bo'ladi. 40 minutda to'ladi. Bu 6 soatda zaryadka bo'ladi. Uy sharoiti. Uy sharoiti 6 soatda. Nima qo'shib beramiz u uy sharoitiga? O'zini obязательно o'zini nabor batareya bor, o'zini nabor zaryadchigi bor. Buni zavoddan taqdim qilingan. Obязательно qo'shib beramiz buni. Bemalol uyda ishlatsalar bo'ladi akalar. U tezligi qancha buni aka? Xo'p, aka buni tezligi men ochuvga qaramaganman, lekin bosganimda tezligini bildim-da buni. Ha. Hozir buni tezligi Oh. 120 ko'rsatib turibdi. Aka, men o'zim lekin 5 6 masi bir 10 sekundda 100 ga oshib ketdi bu. 10 sekund ha? Vobshe tez yurar ekan. Endi aka bu raketa. Nima bo'lgandan keyin oshadi aka? 285 km aka bitta zapas hududida yuradi. 200? 85 km. 85 km yuki bilan yuradi aka bu. Yuki bilan 285 km. Endi normal. Bemalol Toshkentga keladi ekan. Yo, aka bu vobshe zo'r bu. Mana akalar, lekin ko'rinishi ham ajoyib ekan. Toza zavodda o'zini brendi oxirgi innovatsiya brendlardan bittasi. Aha, 15 balon aka. 15 balon, da, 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 da. 15 balon, yumshoq balonlar qo'yilgan akalar. Garantiyasi qancha endi bu? Bu ham xuddi shunaqa, batareyani o'ziga 40 km yoki 2 yil mashinani o'ziga. Yo'q, batareyani o'ziga aka 10 yil garantiya zavod. Batareyasiga 10 yil. Batareya o'ziga 10 yil garantiya. Batareyasi 10 yil akalar mana. Kafil bo'lib turibdi aka buni. Ha, mana bu yog'ida ham eshigi bor akalar mana. Bu yoqdan ham bemalol mana. Qulflar ishlatibdi, qulf. Mana, ko'ringlar. O'zining zamok bor, oxiriga borganda shtoba qaytib kelmaslik uchun. Stopori bor, da. Ushlaydi mana. Hoppa to'g'ri. Endi bu hammasida bor. Mana ko'ringlar. Kengina, ham eni ham keng akalar. Endi boshqa mashinani pastapga qilmaymiz, lekin ancha yuk oladi akalar. Endi bu ham bitta akalar sizlarga Viber tanlab olish imkoniyati. Hoppa to'g'ri. Keng mashina, 2 kishi bemalol ketasiz. Hamma yog'ini ko'rasizlar. Hattoki akkumulyatorga 10 yilga garantiya beradi. Ba'zi bir mashinalar ham 10 yilga garantiya bera olmaydi. Lekin mashinaga ishonganlaring uchun okay. Garantiya beradi. Biz o'zimiz emas, bizning orqamizda zavodimiz turibdi. Xudo xolasa, oldingi videoda ham ta'kidlab o'tdik. Kelsa mana rahbariyat kelyapti zavoddan bemalol taklif qilamiz. Xudo xolasa, yana sizga telefon qilib adilni chistosini aytaman, qaysi kuni kelyotganini. Bemalol nima savollar bo'lsa, nima bir murojaatlar bo'lsa, kelsa o'sha savol javoblar qilishimiz mumkin aka. Ekranda nomer qoldiramiz. Obязательно. Ash nomerlarga chiqishaveradi. Bu narx qancha aka? Buni Islomjon aka buni 24 ming dollar deyapmiz. Lekin kelishda beramiz buni xudo xolasa. Sal arzonroq qilib bering aka bu 24 ming dollar. Zavod komplektatsiyasi o'zi qimmat zborka bo'lgan mashina bular, zavodda o'zida. Endi bizga zavod qo'yilgan narxi, endi rahbarimiz bilan yana kelishamiz. Choyli qilib beramiz narxlarni, xudo xolasa. Maqsad sotish. Albatta, albatta. Foydasi tegish. Endi maqsadi albatta, avvalambor foydasi tegish. Maqsad to'g'ri sotish bo'ladi, ikkinchi, lekin avvalambor bizani bir xalqimiz ehtiyojiga ommabop bo'lib bir o'ziga bir qulaylik sharoit yaratishda shu mashinani olib kelganmiz o'zi. Ha, mana aziz obunachilar. Bemalol kelishlaring mumkin, minib ko'rib keyin pulini sanasangiz bo'ladi akalar. Xohlasangiz avtokredit, xohlasangiz naqd pul. Endi naqd pulga olganingizni tavsiya qilaman, sababi birpasda mashina nima deydi? Lekin o'zini o'zi chiqarib ketadi. Albatta. Bag'i ham bor, aka. Bu benzin demasa, metan demasa buni. Demasa to'g'ri. Uyga qo'yib qo'yasiz, kechqurunga qo'yib qo'yasiz, ertalabga qadar zaryad to'ladi. Xuddi shunday. Buni qancha dedingiz? 20 ming dedingiz. Bu 20 ming dollar. Aka, buni ham kelishtirib berasiz obunachilarga aka. U 20 ming degan gap. Afsonaviy obunachilarga, butun YouTube ishqibozlariga kelsa, xudo xolasa, baqoli qudrat hammasini chiroyli narxlarda qilib beramiz inshaalloh. Bu aytilish narxida, to'g'rimi? Albatta, albatta. Startaviy narxlar bu. Baribir любой joyda akalar, mana bu narxga sotaman deb bo'lmaydi. Xuddi shunaqa, xuddi shunaqa. Kelasiz, kak bozorga o'xshab bozorda qolaverasiz akalar. Raqobat kuchli, xudo xolasa. Raqobat kuchli. Hamma mashinalarga kirib ko'raverasizlar. Talab-talab keyin o'zingizga yoqqaniga to'lov qilsangiz bo'ladi. Bunda ham orqasida ham faktura o'yinlari bor. Bitta aybi bor ekan akalar, zadnik kamerasi yo'q ekan. Shu ekan. Uni aka biz o'zimiz planshet sovg'a qilamiz. Ha. Mayli, o'sha bonusiga zadnik kamerasini qo'yib beraman aka. Zadnik kamerani qo'yib beraman. Qo'yib beraman aka. Ichida plansheti bilan. Plansheti bilan aka. Bunga ham. Bunga ham qo'yib beramiz. Ana. Ichida ketdi akalar bu ham. Ichida qo'yib beramiz. Endi kelib, narxini kelishib olsangiz bo'ldi akalar. Albatta Afsona TV'ni sotinglar akalar. Afsona TV'ni muxlislariga, YouTube ishqibozlariga kelib xarid qilsa, planshet, video kamera qo'yib beramiz sovg'asiga, bonusiga, da. Tayyor mana akalar. Abiz dislami hamma yog'i bor. Xohlasangiz gurzovoyni oling, benzinga yuradigan. Xohlasangiz elektromobilni oling. Bu akalar zakaz bo'yicha kelgan mashinalar.
Endi zakaz qilsangiz, hozir bormi nalichinda? Ha, bizda nalichinda bor. Nalichinda bor. Bizda nalichinda bor. Qala yana ketib, qolagancha. Endi bekitmayman, 2-2-dan qolgan, chunki xarid qilib olyapti odamlar. Albatta. Xudo xolasa yana zakazimiz bor, bir tashkilotlarga zakaz qilib beramiz inshaalloh. Hozirgi nalichida 2-2-dan qolgan 4-ta mashinamiz bor aka. Bemalol kelishi mumkin. Obязательно. Ya'ni korxonalar bo'lsa, tashkilotlar bo'lsa, oldindan zakaz qilishimiz mumkin, zakaz qilishi mumkin. O'sha to'lovni kelishamiz, zavodga zakaz qilamiz, bemalol zapchaslar bilan birga hammasini taqdim qilib beramiz. Bo'lardi. Mana aziz obunachilar, kelaverasizlar. Ramalarni ko'rsatib o'tdim, zarachiklari hamma yo'q. Bunga ortiqcha pul sarflashingizni umuman hojati yo'q akalar. Albatta. Qaysi biri yo'qsa, o'shanga to'lov qilsin, to'g'rimi aka? Elektromobil yo'qsa, elektromobil, gurzovoy yo'qsa, gurzovoy. Xohlasa 3 tonnali gurzovoylar ham bor akalarimiz, arzonroq qilib beradi. Aka, sizga ham kattakon rahmat. Rahmat Islomjonlarga, sizlarning ishlariga. Obunachilarimizga hamisha bir arzonroq mashinalarni, sifatli mashinalar ko'rsatishdi. Podesh qilsinlar, rahmat katta Islomjonlarga, ishlariga rivoj. Hamma o'zbekistonliklarga omad tilaymiz. Hamisha o'ylagan niyatlariga yetsin inshaalloh. Hammamiz ishimizni barobardan kelsin. Alloh hamisha bizni ham yuzimiz yorug' bo'lsin. Obunachilarni oldida, vatandoshlarimiz oldida yuzimiz yorug' bo'lib, sizlarning ham ishlaringiz barokatli qilsin. Okay, rahmat. Aka, men gapirib yubordim, 5000 6000 dollar bilan olib ketalamiz deb. Inshaalloh. Kelaversin, aka, gaplashamiz. Bizga kelaversin. Gaplashamiz, aka, Alloh xolasa.